Yo'y, Neymar'da ham bunaqa fint yo'q deb baqirib qo'yaman-da. Paxta ko'rdi muxlislari. Lutkal, lutkal dedi. Bunyodkor yaqinroq degan bo'lsam ham baribir qalbimdan asaf qolib ketgan baribir. Men o'ylashimcha hayotimda trampling bo'ladi deb turib kelganman shu bunyodkorga. Bo'ldi, Karlench, sizga rahmat. Yosh katta dedim-ey. Ves og'ir semirib ketgan dedim-ey. Endi nimadir yetishmadimas. Saudi Arabistoni bizdan kuchlilik qildi shu. Ochiqchasi o'shanda boshqa taktika qo'yganda ham yutqizardik. Bunaqa fintni bor-ku trenirovkada. Har kun trenirovka qilsak 3-4 ta futbolist mana shunaqa qilib qoladi. Baxtiyor aka bilan teng bo'lsam men yurmayman futbol o'ynamasdan. To'g'rimi? Endi bu bunaqa darajada. Men gol urdim. Va hamma meni olqishlamoqda. Men qahramonman. Keling bir o'ylab ko'ramiz, agar gol bo'lmaganida nima bo'lardi? Bu epizod mening faoliyatimga qanchalik ta'sir qilgan bo'lardi? Gapiraman loyihasining bu galgi qahramoni, buni siz u bizdan-da yaxshi biladi. Vadim Abramov sizni terma jamoaga chaqirganidan muxlislar keskin tanqid qilgandi. O'zingiz haqingizdagi negativ kommentlarni qanday qabul qilasiz? Aytishlaricha hatto Karlenchdan milliy termaga chaqirmaslikni ham iltimos qilgan ekansiz. Man Abramovga terma jamoaga chaqirmaslikni so'ragan ekanman. Kim bu, qanday bu? Kep turib rondasi eshitibdimi? Yo'q, qanday bu, unaqa narsa. Unaqa narsa birinchi o'rinda bo'lmagan, birinchi o'rinda. Qanday milliy terma jamoaning murabbiyi sizni milliy terma jamoaga chaqiradi? Siz u murabbiyga men chaqirmang deb aytasiz. Ikkinchidan muxlislar negativ anavlari kommentlariga men o'ylashimcha muxlislarga bir yomon gap gapirmayman birinchidan. Ikkinchidan muxlislar o'zini anosini yozadi. Nima deydi endi? Bu kommentlarda yaxshi yozganlar ham bor. Yomon negativ yozganlar ham bor. Men o'ylashimcha Vadim Abramov meni 2010-yil 2011-yil Osiyo chempionati bo'ldi Qatarda. Undan oldin ham chaqirgan men. 2010-yil Nasafda o'ynardim. Uni bilishmasa kerakda menimcha muxlislar. Faqat oxirgi etap Qatarga ketayotganda Krushinitsga qalamiz tashib ketdi. Bo'ldi, shu ikki kishi qaytish kerak edi. Oxirgi zborimiz Dubayda bo'lgandi. Dubaydan biz O'zbekistonga qaytdik. Milli terma jamoamiz Qatarga ketdi. Chaqirdi. Shunaqa bo'lish kerak ekan dedi. Men aytdim, nima yordam kerak bo'lsa, menga telefon qil. Endi hayotda. Bo'ldi, Karlench, sizga rahmat. Shuncha chaqirdingiz. Shunaqa bo'ldi, shunaqa yaxshi ona qilib ketganmiz. 2015-yil Avstraliyada. Mirjalloqa Kushakovich zborniga chaqirib olib ketganman. Bunda hozir yaqinda Abramov chaqirdi, uju negativlar. Undan oldin ham zborniga chaqirilganman men. Bilmayman, 2015-yil olib-bordi meni Avstraliyada bo'ldi Osiyo chempionatlar, Osiyo chempionat. Men shu muxlislarni bitta narsasiga shu tushunmayman. O'sha boyagi aytganimdek yosh katta dedim-ey. Ves og'ir semirib ketgan dedim-ey. Mashhur. Da, semirib keldim men qachon? Malayziyada o'ynadim 1,5 yil. O'shanda ozgina 1-2 kilo ves qo'shdim. Kelib Olmaliqqa keldim Malayziyadan. Uje joyimga vesimni to'g'irlab 77 vesdaman. Hech
Ha televizyonda katta ko'rsatganiga men o'ylashimcha muxlislar semirib ketgan, o'qib ketgan, buqib ketgan. Keyin hayotda ko'rsa, el turlaga siz televizyonda boshqacha ko'rinasiz-ku deydi. Ha meni borim shu televizyonda shunaqa ko'rsatsa kerak deb aytib qo'yaman shu. Atrofda shu 2012-da ham saralashda o'ynatib kelgan asosiy jahon chempionatiga Osiyo chempionatiga 11. 11. Ha. Tashlab ketganingiz. Bu safar ham o'yinlarda o'ynadingiz, o'rta o'yinlarda asosiy o'rniga. Ha, u unda lekin men turaman bor edi. Turaman bor edi shu Saudiya Arabistoniga borishdan oldin zborniga chaqirilganda men turaman bor edi. Uni aytdim. Kalinch men oyog'im og'riyapti, hozir borganim bilan bari o'ynamayman. Men o'shani turaman bor edi. Agar turaman bo'lmaganda men jonim bilan borib yordam berardim. Qo'limdan kelguncha. O'sha o'yinda bizga nima yetishmadi bo'ldi? Endi o'sha o'yin bizga o'zi har doim bir narsa yetishmaydi o'zi. O'sha oxirgi anaqaga kelganda nimadir yetishmaydi. O'sha o'yin qandaydir. Endi nimadir yetishmadi emas. Saudiya Arabistoni bizdan kuchlilik qildi shu. Hozir bu yetishmadi, u yetishmadi, bir narsa yetishmadi deyish noto'g'ri bo'ladi. O'sha kungi o'yinda Saudiya Arabistoni bizdan kuchlilik qildi bo'ldi. O'shandan oldin biz Toshkentda o'ynaganimizda Saudiya Arabistoniga yutqizdik. To'g'rimi? Lekin yutishimiz kerak edi-ku o'yinda. Zo'r o'yin edik. Ana shunaqa o'yin o'ynaganimizda mana yutishimiz mumkin edi Saudiya Arabistoni. Lekin o'sha kuni Saudiya Arabistoni kuchlilik qildi. Toshkentda bo'lgan o'yinda boshqacha sxemada o'ynagandi. Futbolchilar joy-joyiga qo'yilib, lekin Saudiyada bo'lgan o'yinda murabbiy. Endi u hamma o'zini murabbiyda, hamma o'zini yordamchilari bo'ladi. Endi uni qarorini biz hozir aytib o'tirib, bunaqa qildi, bunaqa qildi deyish bo'lmaydi. Biz o'zi o'shanda ichida bo'lmaganmiz, to'g'rimi? Yo siz, yo men, yo boshqa, yo muxlislar. Mo'sht bunaqadir, yo bunaqadir deb turib aytolardi ichida bo'lganimizda. Hozir o'shani aytibman, shunga o'sha kuni Saudiya Arabistoni kuchlilik qildi. O'shanda ochiqchasiga o'shanda boshqa taktika qo'yganda ham yutqizardik. O'shanda Saudiya Arabistoni kuchlilik qildi. 4-4 2 o'ynasakmi, yo 5-3 2 o'ynaymizmi, uni farqi yo'q. 4-1 4-1 o'ynaymizmi, boshqa sistema o'ynaymizmi? Odilni orqaga qo'ymasdan o'rtaga qo'yardikmi, sentrga? Yili o'sha Zatiyevdimi, Jaloldimi, boshqa joyga qo'yamizmi? Baribir Saudiya Arabistoni o'sha kuni kuchliligida farqi yo'q edi, yutardi baribir. Qiziq, 13-raqam sizga qanday ahamiyatga ega? Ko'pchilikning nazarida siz o'ynayotgan raqam omadsizlik keltiradi. Men o'zim 13-ni nega 13-ni o'ynaysiz desa, hazirlashib Mashal, Nasaf, Bunyodkor, Lokomotiv, Agemka hazirlashib aytaman-da, 13 hech kimga kerak emas-ku, shuning uchun olaman 13-ni deb. Yo, men o'sha Mashalda yoshligimda shu 13-ni olganman. Ko'p raqamlar yoqadi, faqat 13 emas endi. 13-chi raqamni o'shanda yoshligimdan olganman. O'sham bilan ketgan. Keyin yoshligida o'yinni ko'rardik. Mixail Balik o'ynardi Germaniyada 13-chi raqamda. Endi shunga deb turib, o'sha o'yinchi deb olmaganman. Nu borib turib o'sha 13-da olganman. Shu bilan ketgan, paytapni ketgan. Keyin o'shandan keyin aytaman, 13 hech kimga kerak emas, men o'zim olaman 13-ni deb turib hazillashaman. Shu bo'ldi boshqa. Keyinchalik shu 13 bo'lib ketib, hammasi 13 bo'lgan. Sizni xalqqa nasaf tanitgan bo'lsa-da, qalbingiz Bunyodkorga yaqin ekanligi haqida aytgan edingiz. Bu nima bilan bog'liq? Men nasafda o'ynaganimda xalqqa tanilganman deb o'ylayman. Nasafdan oldin Mashalda o'ynaganman. Mashalda ham
ajoyib davrlar o'tgan. Endi Nasafga kelib, u boshqacha bo'lgan. Nasafga kelganimizda o'zi sal kattaroq edik. Nasaf bilan 2011-yil O'zbekistonning 2-chi o'rinda olganmiz, kubok finaliga chiqqanmiz. Afrikada chempion bo'lganmiz. U o'zgacha deb o'ylayman. Men o'sha 2011-yil chempion bo'lganimizdan keyin men o'ylashimcha hali berib O'zbekistonning boshqa komandalari liga chempionatida o'ynasa ham, Afrikada o'ynasa ham, olish qiyin deb o'ylardim-da. Mana yaqinda shunaqa bir Allohim shunaqa anaqa qo'llab shu Nasaf yana finalga chiqdi. Ololmadi endi taqdir ekan, nima deymiz endi. Keyin 2012-yil Bunyodkorga keldim. Bunyodkorda 2 yil o'ynadim. Bunyodkor chempion bo'ldim, kubokni oldim. Endi Bunyodkor yaqinroq degan bo'lsam ham, baribir qalbimda Nasaf qolib ketgan baribir. Nasafda eng yaxshi davrlarim o'tgan. Men hozir Bunyodkor qalbimdan anaqa o'rin olgan deb ayta olmayman. Nasaf ham Nasafda ham yaxshi esda qolarli davrlar o'tgan. Men o'ylashimcha shu mashalda yoshligimizdan o'ynaganmiz. Endi mashalam tanitgan ko'proq. Nasaf o'zgacha bar bo'lgan. Keyin Bunyodkor kelganmiz. Lokomotivda ham yaxshi davrlarim o'tgan. Endi hammasida o'zgacha anaqalari bor-da, o'ziniga yarasha anaqalari bor. Bu Nasafda endi esdan chiqmaydi mana shu narsa. O'sha uchun qaysi komandada o'ynagan bo'lsam ham, baribir hammasida o'ziga yarasha qalbimda qolib ketgan anaqalari bor. Bitta komandani ajratib, mana shu bitta mana shu komandada qolgan deb ayta olmayman. Nasafdan xafa bo'lib ketganmisiz? Bunyodkor sizga nima bera oldi? Ki avvalgi jamoada qadrliroq klubga aylandi. 2011-yil kubokni yutganimizdan keyin, o'sha Afrika kubogini yutganimizdan keyin ertasi kuni Mirjalolga telefon qildi. Mirjalolga telefon qildi. "Sen chempion" dedi. Sirasi. Telefonlarni bilardim, endi salomlashib, rahmat deb gaplashdik. Shu Bunyodkorga kelasanmi deb chaqirganda o'ylab ko'ray dedim. Keyin o'ylab bir qaror keldim shu Bunyodkorga o'tishiga. Toshkentda komandasiga o'tishiga. Bunyodkor kelishimga sababligi chempionatda o'ynaydi degan sabab emas edi. Unda Nasaf ham 2012-yil liga chempionatida o'ynash kerak edi. Men o'ylashimcha hayotimda tramplin bo'ladi deb turib kelganman shu Bunyodkorga. Boshqa joylarga ham yana niyat bor edi ketish. Shu niyatda kelgandim. Bunaqa Bunyodkorga xafa bo'lib ketmaganman. Nasafda kontraktim tugadi, Bunyodkordan chiqdi menga shu rozi bo'lib ketganman, xafa bo'lmaganman. Alisher aka edi, Saidabasovich, Nasafda xo'jayini. Alisher aka Saidabasovich bilan ham gaplashganmiz. Qandaydir o'sha menga shu Toshkentni komandasi Bunyodkor tramplin bo'lishiga qandaydir ishonganman. Shuning uchun Bunyodkor kelganman. Oqlagan deb o'ylayman. Men Bunyodkorga o'tganimdan o'shanda nolimayman. Bugunga kelib o'zbek futbolida nega kuchli playmakerlar qolmadi? Vaholanki yarim himoya bizning futbolda doimo kuchli nuqta sanalgan. Bu gapingizga qo'shilaman. Bu savolga gapingizga anaqaga qo'shilaman, chunki men o'ynaganimda server aka, Timur aka, Aziz, Odil juda kuchli bo'lgan.
Ondan oldun ha ben de kuşlu bugün. Şimdi ben hazır mı oynayacağım paytlarım. Şu ben de oldun bula oynayacağım. Şu Timur Aka, Sirver Aka. No, azizler, no, adırlar bile bir iki katta böyle bir oynayacağımız. No, programımız gibi projif oynayacağımız. Yaşlar cemaz da oynayacağımız adır bile. Olimpiski de az bile oynayacağımız adır bile. Bir gibi. Ben oylaşım ki hazır küçüksüz bulup gitti diye oylamayayım ben. Otabek var, Odil var, Hamrabek. Ular ham juda kuchli futbolchilar deb o'ylayman. Yarim himoyada. Keyin Ikrom. Ikrom ozgina travma olib qoldi. Aliboyev. O'sha Koreyada Seulda o'ynagandan keyin ozgina travma olib, o'yin chiqmay. O'sha travmadan keyin endi hozir endi yaxshi bo'lyapti. Server, Kapadze, Odil, Ahmedov, Aziz Haydarov daha derecede bulmasayam, lekin kuşli yarım himoyachilarimiz bor. Javohir yaxshi idi. Sidiqov, u ham travma olib qoldi. Ozgina orqaga ana qaytish bo'lib qoldi, lekin juda kuşli o'yinchi u ham. Men o'ylashimcha Slavi emas, Slavi bo'lmadi deb o'ylayman. Kuchsizlanmadi deb o'ylayman. Yaxshi hozirgi yarim himoyachilarimiz ham yaxshi. Lekin soft o'sha playmaker vazifasini bajaruvchi o'sha men aytganim shu Aliboyev bilan shu Javohirni men ko'rardim shu anaqada playmaker o'sha travma olgandan keyin o'sha hozir ya'ni o'zini darajasiga qaytish sal qiyin bo'ldi. Menimcha vaqt kerakdir. O'sha o'zini darajasiga qaytishiga. Shuncha muxlis oldida bosimni o'zingizga olib keyinchalik kulgi bo'lish sizga alam qilmaydimi? Yo, men muxlislarni endi so'kadi, endi anaqa qilib gapiradi, lekin ko'plari baqiradi, endi unaqa so'kmaydi deb o'ylayman unaqa. Qasdan unaqa endi muxlislarni endi o'zingiz bilasiz-ku baribir. Muxlislar yaxshi. Samarqanddagi Lokomotiv bilan borganimizda zaminda edim. Lokomotiv bilan menimcha boruvdik. Ilyana qablanmi, Bunyodkor bilanmi, eslolmayman. Juda yaxshi qabul qilibdi. U lutfulla deb baqirib, paxta ko'rdi muxlislari. Lutkal, lutkal dedi. Men shu oxirgi o'yinda paxta ko'r bilan kubokda o'ynadik, oxirgi uyda o'ynadik. O'shanda lutkal, lutkal dedi. Qarab qarsak chalib qo'yib. Nima ketaman? Nima deysiz? Mo'jit ularda ham tog'asi, amakisi mo'jit bordir. Otasi hammasi sochi bunaqa pushkino jingalak sochmasdir. Men o'ylarim shu baqirayotganlar deb o'ylayman. Men yomon qabul qilmayman. Soch to'kilgan bo'lsa to'kiladi, kimdek oqaradi. Shunaqada endi Allohdan anaqasida bu ham bir. Shu bo'ldi. Men irodaliman deb hisoblayman, chunki aytdim, nechiman 2003-yil yoshlarda dublyor sostavda o'ynashni boshlagan bo'lsam, 6 ta o'yin o'ynaganman. 2004-yil 1-kurug yoshlarda Islom Ahmedov sborniysida o'ynaganmiz. Ano rahmatli Shadrim bor edi. Anvar, o'shalar bilan o'ynaganimizda 2-kurug o'sha asnovda o'ynay boshlaganman. 2-kurug 2014-yil asnovda o'ynaganman. 2005-yil o'zi kuchayib ketdi-ku mashal. Namangan, Navbahordan keldi, Viktor Jalilov o'yinchilari keldi. O'shanda O'zbekiston Chelsea'si bo'lib ketdim-e, anaqa mashal kuchayib ketdi. O'shanda 11 tamni o'yin o'ynaganman. Mirjalov aka keluvdi 2005-yil. O'shandan beri o'ynab kelaman. Endi men o'ylashimcha irodaliman deb o'ylayman. Iyal Flotorayev bunday fint Neymarda ham yo'q. Bu iqtibos sizga nimani anglatadi? Bu Olmaliqqa kelganimdan keyin bo'ldi-da bu. Xayrlilarga sharhlagan o'yinda. Hayırlı gençler, hürmet kılana.
Anglika saqlagan. Bolalarga aytaman, men Malayziyada 1,5 yil bo'ldim-da. 1,5 yil bo'ldim. Keldim, juda meni hech kim eslamayapti dedim-da, shu fint qildim deb turib kulib qo'yaman-da. Bunaqa fintni bor-ku, trenirovkada. Har kun trenirovka qilsak, 3-ta 4-ta futbolist mana shunaqa qilib qoladi. Tepaman dedi, boyoqki tepib ketardi. Ne to'g'ri o'yinda, trenirovkada. Mana o'zimiz bundan to'rt trenirovka qilamiz, bolalar shunaqa qiladi. Bu ataydan qilmaydi bu narsani. Men aytaman kulaman keyin. Yo'y, Neymarda ham bunaqa fint yo'q deb baqirib qo'yaman-da. O'shanga keyin bolalarga kulaman. Bol ne to'g'ri bolalarga futboldan tashqaridagi tanishlarimga. Bir yarim yil Malayziyada o'ynab keldim, meni hech kim eslamay qo'ydi, shunaqa fint qildim, eslasin meni deb turib deb kulib qo'yaman. Shu bo'ldi, shu bo'ldi. Javob qabul qilganmisiz? Na, javob qabul qilganman. Futbolda bu bo'lib turadigan narsa endi. Nima deysiz? Shunaqa. Kimi 15-yinchi yil Osiyo Kubogi doirasidagi Janubiy Koreya bilan o'yindan so'ng sizni muxlislar oldidagi reputatsiyangiz tushib ketgandek tuyuldi. O'sha bahs faoliyatingizdagi burilish yasadimi? Men o'shanda ko'p odam yozdi, gapirdi. Chunki futbolistlar o'zi ko'rdi-da, yo'q-da. Chunki Sardor o'zi ukamda endi kichkina bunyodkorda birga bo'lganmiz o'sha 2012-13. O'shanda hozir o'sha videoni ko'rsa, ko'rish kerak-da yaxshilab. Ko'plarga aytaman-da, bajar hujumchi, men hujumchi emasman-ku, hujumchi ham berib turib yugurmaydi-da. O'shani Sardorga o'zim pas berib, o'zim yugurganman, Sardor padachi qilgan, yaxshi padachi qilgan, chunki men orqaga ketganman-da. Tushundingizmi? Pas berib, men orqaga yuguryapman o'zi. To'pga yetaman deb, tushundingizmi? To'pga yeta olmay, uje varata bayoqda qolib ketganman, varatadan o'tib ketganman o'sha. Shtanga bayoqda. Uje o'sha eng zo'r urganim o'sha. Boshqacha ura olmasdim. Odam men endi muxlisku, endi gapiradi-da muxlislar endi mana oldida bo'lsa ekan, menda menda qancha vaziyatlar bo'lgan unaqa, men pusta varta ura olmaganlar juda ko'p bo'lgan unaqa vaziyatlar. Meni vaziyatim, lekin unaqa vaziyat bo'lmagan-da. O'shanda men orqamda Vitali kelayotgan bo'lgan, o'sha Vitalini ko'rganimda uchun men qo'yib yubordim to'pni. Vitali yaxshi anaqada dedi-da, padachi qilyapti. Vitali orqamdan kelardi, oyoqda tepardi. Mo'jda gol bo'lardi. Men uni ko'rmaganman-da Vitalini. Ko'rganimda men 100% dan oshig'i yo'q, 110%ligi yo'q, 100% qo'yib yubordim to'pni. U holat hozir 10-tadan 10-ta ham ura olmaydi u holatda. 10-tadan bitta urib qolishi mumkin. U ham juda qiyin, aytayapman-ku, men pas berib, orqaga kelib yugurib, uje orqaga ketib urganman-da, uje maytda birinchi darvozani to'sinib bo'lsa, men ham kelib qolganman, tushunma. Osilib, tepaga sakrab, bunday qilib urganman. Vabshi anaqa bo'lmagan, noqulay bo'lganda u. Televizorda endi mush yaxshi ko'ringan bo'lishi mumkin. Qanday unaqa agar kerakli moment bo'lsa qahramon bo'lasiz-ku. To'g'rimi? O'shanga men muxlislar endi o'sha anaqada vaqtda gapiradi. Men burilish yasamagan, to'g'ri qabul qilganman. Uje bolalar ko'rib turibdi-ku o'zi. Qanday u pustevarda bo'lsa-ku, urmasangiz boshqa gap. O'zim ham ko'rganman uni keyin videoda. Hozirgacha bor, hozir shuni yozsangiz chiqib keladi. Juda aytibman, agar ko'rganimda qo'yib yubordim shu to'pni-da. Vitalikka, Vitalik deb nazar qilsa bo'ladi. Baxtiyor Ashurmatov matbuot anjumanida To'rayevning yoshi men bilan teng, ammo hali ham o'ynab yuribdi degandi. Bu haqda nima deysiz? Bu gap bilan murabbiy nima demoqchi edi? Endi Baxtiyor aka, o'ylashimcha
o'sha kuni jahli chiqib bu gapni gapirdi deb o'ylayman. Men o'tishga kirganman 88-yildan, 1988-yil. 85-yil opacham bor. Opacham mani o'g'il bola bo'lsa ekan, pasportini almashtirib olib, akasini familiyasi, ukasini nima moda bo'lib ketgan-ku. Shunaqa desa bo'ladi. Endi o'sha kuni Qo'qonga gol urdim-ku men. Baxtiyor aka bilan ishlaganmiz, juda hurmat qilaman. Baxtiyor aka qarshi o'ynaganmiz. Bir-birimizga qarshi. Baxtiyor aka bilan birga kubok yutganmiz AGMK'da. Endi qiyin menimcha. Kubok yutish shuncha anaqa bo'lyapti. Yutib qolar endi. O'shanda endi meni o'ylashimcha jahli chiqib aytgan bo'lsa kerak o'shandan keyin ham. Ну, не только мана яда, яна бир ikkita bolalarda ham qo'shib aytgandi mancha Baxtiyor aka. Lekin Sarvar aka siz ha, o'sha endi ko'rgan bo'lgani uchun chiqqan bo'lsam kerakda man. Shu bo'ldi, man bronsa deb ham aytmayman. To'g'risi nima deyish mumkin hozir? Bir narsa desiz, bir narsaga ham hojat yo'q. Bo'pti mayli, xo'p bo'pti. Baxtiyor aka bilan teng bo'lsam men yurmayman futbol o'ynaman hozir buyoqda. To'g'rimi? Endi bo'lib bunaqa darajada. Dilshod bor edi Ahmadaliyev, shuni ham olib tashladi. U ham endi ukacham endi hazirlashib. Hazirlashib Bunyodkorda 2009 o'ynadik. Hazirlashib yuramiz biz Dilshod. Kenavi ismini ham aytdi Zokir deb hazirlashib. Ukacha endi hazirlashib yuramiz shu. Ko'plar deyishganmiz-ku. Muxlislaringiz shaxsiyatingizga tegadigan darajada baqirishga guvoh bo'lganmiz. Lekin siz shunday holatda ham hech qachon asabiylashmaysiz. Aksincha ularni olqishlab qo'yasiz. Ularga aytadigan so'zingiz bormi? Bitta paxta ko'rdi muxlislar aytadi, lutti qaldi. O'sha boyagi savolda, boyagi anaqaga shuda aytayapman-ku, mo'jiz qarindoshi birontasi qaldi. To'g'rimi? To'g'ri qabul qilaman. Men o'zim sochimni yulib tashlamaganman, yoki uydagilar yulmagan. Buni ham Allohni bir ana irodasi va ana qudrati edi. Kimdir qal bo'ladi, kimdir soch oqaradi. To'g'rimi? Shunaqa gap. Muxlislar naborot muxlislar baqirib, so'kib, haqoratlab gapirsa men qarsak chalib qo'yaman. O'sha Paxtakor bilan o'yinda ham shu qarsak chalib qo'ydim. To'g'ri qabul qilaman. To'g'ri qabul qilaman. Naborot qandaydir kuch olaman. Qandaydir kuch olib boshqacha bo'lamanda, boshqacha degan ma'no qanday bunday tashlab yuborib o'zimni anov emas, naborot kuch olib shunaqa bo'ladi deb o'yladim. Mana Malayziyada 1.5 yil o'ynagan bo'lsam, o'rtoqlik o'yinlarga 4-5 ming muxlis kelardi. 4-5 ming muxlis kelardi. Bor muxlislar bilan gaplashib, telefonlar o'yindagi telefonlarni berib, selfilar tushib, rasmlarga tushib, o'yinlardan keyin ana formalar, futbolkalar problema emas edi. Yechib, birinchi taymdan keyin berib yuborasiz, ikkinchi taymdan keyin berib yuborasiz. Juda ajoyib muhit. Juda 2016-yil borgan bo'lsam, 2015-yil boruvdim-da dekabrda. Prosta kelgan dedi, kontraktga qo'l qo'yib ketasan dedi, bir haftaga boruvdim. O'shanda finali bo'lgandi. O'sha bizdan ham boruvdi o'sha. Bahodir aka boruvdi, menimcha Mirzayev, Ulug'bek aka boruvdi, biz o'zimiz hozir Bunyodkor direktori. O'shalar menimcha kelib turib aytgan. Muhitdi. To'la 50 ming, necha ming muxlis. Boshqacha bar muxlislar edi, juda boshqacha qandaydir. Bir o'zi qandaydir aytayapman-ku. O'rtoqlik o'yinlarga 4-5 mingta muxlis kelardi. Ajoyib muxlislar zo'r.
Super Liga'ni 10 ballik bahodan men o'ylashimcha 7 ga baholayman. 7-8 shunday deb o'ylayman. Nimaga sabab? 2-chi o'rin bilan 5-chi o'rinni orasida 2 ta ochko razinsa ajratib turdi. Shu 1-chi o'rinda Paxtakor chempion bo'ldi. Kubokni Nasaf oldi, 2-chi o'rinda Jizzax oldi. To'g'rimi? Bu 3 ta klubda masalan. Bitta klub ham kubokni oldi, kubokni olmadi, chempion ham bo'lmadi. Unda o'zi boshqacha bo'lardi. 2-chi o'rin bilan 5-chi o'rinda 2 ta ochko ajratib turdi. O'sha sabab o'sha deb o'ylayman. Ushalmagan orzularimiz 2022 yil ushalishsin deb tilab qolaman. Muxlislarimizga, O'zbekiston futbol muxlislariga, O'zbekiston xalqiga kirib kelayotgan yangi yil barokatli yil bo'lsin, omadli yil bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa 2021 yil ushalmagan niyatlari 2022 yil ushalsin. 2021 yil futbolda nima kamchiliklar bo'lgan bo'lsa 2022 yilga o'shalar bartaraf etilib, muxlislarimizga yoqadigan o'yinlarni ko'rsatib, milliy terma jamoamiz ishonchlarini oqlab ish nasib qilsin. Dey, muxlislarga bitta narsani tilab qolaman. Milliy terma jamoamizni qo'llab-quvvatlasin bo'ldi. Qiyin emas bu narsa. Shuni tilab qolaman bir. Bugun oddiy bir inson hikoyasiga quloq soldingiz. Kimdir bunga ishondi, kimgadir esa erish tuyuldi. Asosiysi biz harakatda davom etamiz. Sportsizni kuzating. Bu bo'lmaydi aka. Lütfuyla turay borsa olmasa ekan. Gapirana loyihasi. Sizlar davom eting.